Алло, командир. Я не битте. Алдым пулыны тур. Нема танымай калдыйма. Хоч кезеткенім йоқ. Ертеге алысын. Ертеге емеш. Яна келдіген. Ахыргы мартта қарызге беришем. Ana, yana zo'ring bormi? Men ham otib ko'rsam bo'ladimi? Mayli. Otib ko'rchi. Qara, faqat o'rtaga iskit kelgan. Roziman. Qomaga yana. Зорсан. Менге қара. Ростагам құралдан отышан қолыңнан келеді ма? Келеді. Бұл сафар виски емес. $500 тікесен. Я болмайды. Қазір пулемет. Yutsang bo'lishamiz. Yutsang-chi. Unda meni qulim bo'lasan. O'tayver. Keyin qo'ng'iroq qilaman. Yo.
Polkovnik, ayirboshlash qanday bo'ldi? Ular Soliyevni garovga olishdi. Lekin tez orada ular kuzatuv doirasidan chiqib ketishdi. Paydo bo'ldi. Chegara tomonga qaytyapti. Dasturimiz davom etadi. Kecha O'zbek-afg'on chegara hududida kutilmagan hodisa ro'y berdi. Bir guruh afg'on og'ufurushlari mamlakatimiz chegara hududini noqonuniy buzib o'tib, baliqchilik xo'jaligi nazoratchisi hamda uning oilasini garovga olgan. Ular O'zbekiston hududida ayni paytda jazo muddatini o'tayotgan guruh boshlarini ozod qilish evaziga asirdagilarni qo'yib yuborishni shart qilib qo'ydi. Yaxshiki, ayni paytda ismi sharifi sir tutilayotgan ichki ishlar xodimi. Xavorto polkovnik, eshitamasizmi? Uyg'otvormadimmi? Men soat 4'dan oldin yotmayman. Ertalab soat 9'ga yetib kel. Xo'p bo'ladi, boraman. Tushyapti, yur. Maxsus operatsiyalar boshqarmasiga general Mahmudov rahbarlik qiladi. Salom. Salom. Kechagi operatsiyadan keyin u sen bilan qiziqib qoldi. U taqattiq qo'l va talabchan odam. General Mahmudov shaxsan prezidentga bo'ysunadi. Bo'lmoq general tanishim kapitan Soliyev. Kecha kanadalarni qutqargan mana shu yigit bo'ladi. Eshitdim, eshitdim. Mahmudov, yuring. Ko'rsatgan xizmatlaringiz hamda tajribangiz tufayli boshqarmamizga o'tasiz. Ko'tarildim deya ber. Yo'q, deya olmaysiz. Bu davlat ahamiyatiga ega. Qachon ishga kirishaman? Hoziroq. Bu
sizlarning yangi xodim bilan tanishtiraman. Timur Soliyev. Guruhimiz a'zolari: G'ofurov, Arlov, operativ xodimlari. Shavkat Rasulov, texnogen operatsiyalar. Rana Umarova, profayler. Qolganlar bilan ish davomida tanishib olasiz. Yaxshi. Skorpion haqida eshitganmisiz? Yo'q. Ular tomonidan Misrda, Fransiyada, Turkiyada, Nigeriyada teraktlar amalga oshirilgan. Oxirgi 2 yil ichida qurbonlar soni 126-dan oshdi. Yana bir narsaga e'tibor bering. Har safar terakt uyushtirilganda albatta neft biznesi rahbarlaridan biri halok bo'lgan. Skorpionni bir necha marta janubiy chegaramiz yaqinida payqashgan. Bu esa O'zbekiston uchun xavfli. Xullas, Soliyev, ishimiz juda ham ko'p. Yordam kerakmi? Yo, rahmat. Siz haqingizda ko'p eshitganman. Bilasizmi, kabinetda qog'oz tushni hech qachon yoqtirmagan. O'zimga qolsa operativ ishimga qaytardim. Men analitik profaylerman, faqat kabinetda o'tirib ishlayman. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, buni qanaqa kasbligini ham, buni nimaga kerakligini ham hech tushunmayman. Keling, siz haqingizda gapirib beraman. Men haqimda? Ha. Mayli. Mana xonangizning derazasi o'ng tomonda. Hali ham uylanmagansiz. Qayerdan bildingiz? Egningizda yangi ko'ylak, lekin u dazmollanmagan, rangi ham o'chgan. Bu degani siz hech qachon dazmol qilmaysiz. Kir mashinasini faqat maksimal temperaturada ishlatasiz. Hech qanday ayol buni o'ziga yeb ko'rmaydi. Vanna xonachi? O'ng yuzingizga qaraganda chap tomon soqoli chala olingan. Ha, yana o'sha vanna lampochkasi biroz xira ekan. Profaylerning ishi ham mana shundan iborat. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Skorpionning 3 ta yetakchisi bor. Ularning buyrug'i gapsiz bajariladi. Hozir biz 2-tasini aniqlashga ulgurdik. Bu Petrus McAllister va Katrin Trembl. Ikkovi ham Latviya fuqarosi. Uchinchisi-chi? Uchinchisi haqida ma'lumot juda kam. Faqat ismini bilamiz. Buni Jo'ng deyishadi. Tashqi ko'rinishiga qaraganda U Mohir Mergan. Tahlillarim natijasiga ko'ra o'qotish sporti bilan shug'ullangan bo'lishi mumkin. Hozirgi paytda Skorpion a'zolari Kolistonga yo'l olishgan. Aniq ma'lumotmi? Ha, telefondagi suhbatlarini yozib oldik. Ba'zan sun'iy yo'ldoshdan olingan rasmlarga qarab aniqlash mumkin. Ular Kolistondagi neft qirollari yig'ilishini ham mo'ljallashayotgan bo'lishlari mumkin. Skorpionchilarni hech kim ko'rmagan. Ular xuddi sharfaday harakat qilishadi. Odamlar orasida yurganini ham, qanday paydo bo'lib, qanday g'oyib bo'lganini ham hech kim bilmaydi. Ikkita muammo chiqib qoldi, o'rtoq general. Xo'sh gapir. Xavfsizlik tizimini qayd qilishcha, Skorpionga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar kechqurun soat 10 da Soliyevni kompyuterdan beruxsat ko'chirib olingan. Soliyev tezda yonimga kirsin. Endi bu ikkinchi muammo. U ishga chiqmadi. Telefonni ham ko'tarmayapti. Odamlarni jo'nat. Tezda topinglar. Xo'p. Shartmas. Menda kalit bor. Temurjon bitta kalitni menga berib qo'ygan. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Oyoq kiyimlar, ichki
yo'lga qaytamiz. Jonning kimligini aniqladik. O'zbekiston fuqarosi Jahongir Soliyev ekan. Soliyev? Ha. Soliyev. Temur Soliyevning ukasi. Dondaraksiz yo'qolganiga bu yil 3 yil bo'ldi. Tez qaytsam kerak. Bugun men tushimda yana Jahongirni ko'rdim. Seni ham. Hammamiz butun oila bilan mashinada chorvoqqa boribmiz. Hamma baxtli. Hamma xursand ekan. Men uni tez-tez esladim. Menga qara, Timur. To'g'risini ayt. Jahongir o'lmaganmi? U bedarak ketgani. Ha, dada. Jahongir o'lmagan. U bor yo'g'i bedarak ketgan. Jahongir Soliyev bo'yicha to'plagan ma'lumotlarimiz. Yoshi 29 da, Milliy universitetni tugatgan. O'q otish bo'yicha sport ustasi bo'lgan ekan. Biografiyasi a'lo. Nega bu yo'lga kirib qoldi ekan? Kasirda taksi haydagan. Yaxshi, uni akasini tekshirgan ma'qul. Jahongirning nima sababdan Skorpionga qo'shilib qolganini bilish lozim. Sababini Soliyev bilishi aniq. Birinchi navbatda kapitanni topishimiz kerak. Marokashga yetib borgan bo'lishi kerak. Darhol Marokash maxsus xizmati bilan bog'laning.
شكرا هل أنت لبناني؟ لبنان كيل دينجز ما طيب نجوم دي يابسس من لهجتك اللبناني شنك لبن لخشاست يابر يابسس هل أبدو أجنبي؟ خارجدان كيل جنم بلن يابتنا بيور دخم بربرنا تانيدا فار شندم شكرا شكلبسس نما جاء تشريق ما خليه تفضل معنا بس بلان يري رويزن سبب أشرح لك ما جاء بارك عندك شون ترامان هيا يري تعال İş vaktin kaçan tügeydi? Bugün vakti rak ki tamam. Uxla balışım kerek. Yertege kılan boşlukları yığılış almış. Suluk tüzüşse gerek. Tez rak gelişi balışsa bulardı. Uruşlar hemene çarçattı. Hayırda yığılış erken. Bilmeyme. Aytkençe, ana ve acnabinin maklamız. Ozu çüşünü bir yetme günçü otura dursun. Excuse me. Officer. I have a question to you. Sizge savolim bor. Yes. Eshitaman. Tell me your reason. Nega meni bu yerda ushlab turibsiz? Why am here? Mister. Siz jamoat joyida tartibni buzdingiz. Bu darajada emas. Endi sizni tergov qilishimizga to'g'ri keladi. And how long? Bu ish qanchada hal bo'ladi? Here, we have the right to detain you for. Sizni kamida 72 soat ushlab turishga haqqimiz bor. Officer. Officer. I like your country. Menga yurtingiz juda ham yoqdi. And I would like to make a donation. Xalqqa mehmon do'st ekan. Renovate of your shunga politsiya idorasini ta'mirlash uchun xayriya qilmoqchi edim. Тимур, бу сіз мысыз? Ха. Сіз на қыдырыш епті. Білемін. Скарпион юзастан менге ордам енгіз керек. Екі күнден кейін, Колостонды. Клан бошлықлары мәжлісі болады. Скарпион хам ош ерде болады деп ойлаймын. Мен юборген суратлар ордамда оларның локациясын анықлап берсеңіз. Илтимос. Яхшы ордам беремін. Рахмат.
uyga ketmaganmiding? Yo'q, vaqti keldim. Qolistonga borib qo'ya olasizmi? Yo'q. Qolistonga bormaysizmi? Qolistonga borishim kerak edi. Sayyidi. Hoy musofir. Xush kelibsan. Mashina kerakmi? Sotib olsang o'zing haydab keta olasanmi? Ha. Mashina yaxshi yuradi. Yur ko'rsataman. Xo'jayin, menga xabar berishdi. Chegaradan odam o'tdi. Xo'yiz, kim ekan? Aniqladinglarmi? Hali aniqlamadik. Nima qilishni bilasan?
Сэр, достым. Мархамат. Бу Джонни бу эсэ латафатли Кэтрин ханым. Эртеги күндүзү бу жерде барчы клан башлыктарынын жыйылышы болушун эшитип, туура келе бердик. Ха. Клан башлыктары топланып сулук түзүшмөкчү. Urushlar jonga tegdi. Yaxshi, unda maqsadga o'tay. Ochig'ini aytganda, siyoh harakati Skorpion faoliyatini rivojlantirish uchun katta pul tikkan. Neft quduqlarini egallab olganlarmi? Ha, lekin u yer uch davlat chegarasidagi neft koni emas endi. Ular bu yerlarni siyoh davlati deb e'lon qilishdi. U yerdan qancha neft chiqishidan xabarim bor. Lekin ularda нефть кувары йог. Шынын үчін ягона транспорт фақат автоцистерна. Мана шу йол ердеге топлан еткен танлар худудудан өткен. Афсус ки шындан бошқа қысқа йол йог. Лейкен бұ йолны бе қатар деп болмайды. Бір карасын портлат шеды, бір карасын нефтін торты болшады. Базы цистерналар болса умуман домдарексіз гүн дом болады. Лейкен бұ ерлер менге емес қошыналарымге тегішлей. Мендан нима хохлайсан? Илтимосим, ертаги бўладиган мажлисда уларни кўндириб берсанг, йўлда бизнинг автоцистернларимизга тегишмаса. Агар уларни бунга кўндириб олсанг, биз яхшигина ҳақ тўлаймиз. Меҳмонларни кузатиб қўйинг. Joydami do'stim? Azizim Petras, men yerlarimda faqat chaqirilgan mehmonlar iliq kutib olinadi. Biroq chaqirilmagan mehmon uyimga bezbetlarcha boshini suqadigan bo'lsa, ko'zini o'yaman. Gap kim haqida? Bu hozircha noaniq. Balki uni tanirsan. Yo'q, tanimayman. Bu suratlarni Parijga, Janga jo'natib yuboraman. U identifikatsiya bo'yicha yaxshi mutaxassisimiz.
Buning uchun unga bir kun ham yetadi. Nega bu yerda to'xtadik? Sizga gapiryapman. Mana shu yerda tunaymiz. Kecha yurish juda ham xavfli. Nimaga boshqalar uchun qaror qabul qilasiz? Kimsiz o'zi? Men Temurman, O'zbekistondan. Bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Boshqa ilojim yo'q edi. Ertaga aytgan joyingizga olib qo'yaman. So'z beraman. Xo'jayin, Peters Petras javobingizni kutyapti. Bu yaxshi. Ozgina kutsin. O'ylamoqchi kerak. Yesmas. Aytgan taklifingni o'ylab ko'rdim. Yaxshi o'ylabsan, lekin menda boshqa fikr bor. Klan boshliqlar yig'ilishidan foydalanib, ularni yo'q qilamiz. Senmi? Yo'q. Birgalikda. Sen va men odamlarim. Kutilmagan taklif. Lekin menga yoqdi. Unday bo'lsa, sen uchun o'tgan pulni o'rtasidan bo'lib olamiz. Kelishdik. O'zim ham sheraman. So'nggi yillar Suriyada xalqaro tashkilotda ishladim. Kolistonda ishlashni taklif qilishganda ko'p o'ylamay rozi bo'ldim. Til bilishim mana asqotib qoldi. Boshida bu yerlar tinch edi. Oxirgi vaqtlarda klanlar o'rtasida turli nizolar chiqa boshladi. Otishmalar bo'lyapti. Shundan xavotirlanib rahbarlar lagerni boshqa tinchroq joyga ko'chirishga qaror qilishdi. Hamma ketdi. Men esa qoldim. Ana shunaqa gaplar. O'zingiz bu yerda nima qilyapsiz? O'zimga yaqin bir insonni qidiryapman. Nega uni bu yerda deb o'ylayapsiz? Bilmasam. Bu bor yo'g'i yo'ldan adashgan bir inson. Uni albatta topishim kerak. Yo'q. Men bunda qatnashmayman. Skorpionni maqsadi klan boshliqlari emas. Undan keyin. Nega menga buni endi aytyapsizlar? O'tinaman, Joni. Yo'q dema. Shu ishni qilish. Kimga kerak? Petruskami? O'zini kim deb o'ylayapti? Qo'ldan nima keladi o'zi? Jang qilish yoki otishmi? U faqat pul sanash biladi. Joni, sensiz ish bitmaydi. Yo'q dedimmi? Yo'q. So'z beraman. Bundan keyin faqat sen bilan maslahatlashamiz. Ko'ylaging juda yarashibdi. Bugun o'zgacha chiroylisan. Xushomad uchun tashakkur, lekin sababini tushunolmayapman. Nima sen tushunmaysan? Ikkimiz ham yolg'izmiz. Hammasi tushunarli-ku. Bu haqda gaplashmaymiz. Aytgancha, bugun kechqurun nima qilasan? Kinoga yoki restoranga bormaymizmi? O'rtoq mayor, hamkasbligimizcha qolaylik.
Agar Solievni kutayotgan bo'lsang, adashasan. U Kolistonda bedarak yo'qolib ketdi. Paydo bo'lsa ham unda qidiruvga berilgan qoidalar ro'yxatdan chiqsa kerak. Solievni mening qarorimga hech qanaqa aloqasi yo'q. Kofe ichasizmi? Ha, rahmat. Кофе ичип алайын, кейин кетамиз. Қаяққа? Бір ташландық, завод бар екен, 50 километр нарыда. Мен қызыл ярма жемейді кетіп алышым керек. Онда шу жерде қалың, қайтып келіп, сізге барып қоямын. Йоқ, рахмет. Бір өзім жалғыз дәшті қалыш ниетім жоқ. Сіз білен кетемін. Телефоныңызды беріп тұрайын. Бұл мені Ташкенттегі рақымым. Бір арқа болса, қоңырақ қылайын.
boshlaymiz. Akam menga tug'ishgan emas, begona ekan-ku, ha? Nega begona deysan? Axir biz bitta oilamiz. Har doim shunday bo'lgan. Bekor aytibsiz. Siz uning onasi emassiz. Ha, to'g'ri, onasi emasman. Timurning onasi vafot etgan. Lekin otalaring bir. Qondorsizlar. Qachon qarasa? Qachon qarasa meni yerga urishun Timurni maqtaysiz. Unga o'xshagin deysiz. Lekin siz uni emas. Meni onamsiz-ku, nega uni ko'proq yaxshi ko'rasiz? Yo, vini ham bir deb ko'raman. Yo'q. Senga nima bo'ldi, Johnny? Ketdi, ketaman. To'xta. Nima farqi bor? Nima farqi bor? Bor-yo, o'zingiz olib. Men ham sen bilan. Hech qayerga bormaysiz, o'zim ketaman. Jahon. Shu bolangda bir gap bor. Ha, bu yigit menga ancha muammo keltirishi mumkin. Buni ustiga keyingi operatsiya uni yurtida o'tadi. Undan voz kech. Shunda muammodan qutulasan. Сотқинни кечириш мумкинми? Аллоҳ худо кечирар.
Lekin bizning vazifamiz ularning uchrashuvini tashkil qilish. Nima demoqchisan? Yaxshi. Boshqa chora so'rayman. Oxirgi marta keyin qachon ko'rganding? Meni hech qanaqa kam yo'q. Bundan boshqa javob kutmagandim. Aloqam yo'q. Sizni juda nufuzli odamlar o'ldirilgan joydan topishdi. Qurna alayka fi mawqi' al-muzara. Wa qutila fiha ashxasun lahum nufuz shadid. Wa turidu an taqul annaka kunt. O'sha yerda shunchaki sayr qilib yurgandim demoqchimisiz? من أرسله. سيزن كم يبارد؟ لصالح من تا. كم نادا مسز؟ من يساعد؟ مملكة مسز كم سيزجي يوردن بريبت؟ مالي. بولجان واقعية. مين علاقم يو؟ لا أعرف. بيو حتى هيك كم نتانا ماي ما. خد. بالوت. Allah insonni barcha jonzotlardan ustun qilib yaratganiga qarama. Bu filmda bilan mumkin u baribir suvda nafas ola olmaydi. Talabnoma keldi. Sayatim mutarhilu sizni vataningizga ekstraditsiya qilishimizni so'rashyapti. Annaka fi ajalati. Demak, bu yerdaligingiz haqida ularga kimdir xabar bergan. Bulan yakuna. Shu
shoshmaganingizda yo'lingiz bo'ylab sayohat qildirardi. Yanımızdayı bulmadı. Belki halim geçmezdir. Seni uçup durgenim yok. Geçeyim on gün. Senge şunçalar bağlanıp kalamam deyip oylama kendim. Endi oxirgacha sen bilan bo'laman. Kentdan qayerga uchdingiz? Marokashga. Rabotga. Marokash chegarasidan o'tdingizmi? Ha, Kolistonga bordim. Kolistonda Skorpion guruhidagilarni ko'rdingizmi? Ha. U yerda Jahongir Soliyev bilan ko'rishdingizmi? Ha. U bilan gaplashdingizmi? Yok. Demoqchisan ki 5000 kilometr yo'l bosa bu keyin bilan uchrashding, lekin bilan gaplashmading, shundaymi? Yana savollar bormi, o'rtoq mayor? Boshqa savolim yo'q. O'rtoq kapitan. Hamma gapni o'zingizlar eshitdinglar. Rus kelayotganiga ishonchim komil. Hujjatlarni rasmiylashtiring. Тимур, бемолорге провери. Бізді хечкім ешмейді. Йордамез үчін сізге рахмат. Ха, қойдегі хлоф іш қылдым. Бұны айтсаңгіз, іштен кедім. Лекін сіз мен үчін жұмбақ болып қолепсіз, Тимур. Білесіз мі мені? Сындырмақчы бұлашты. Назарымда бұны ұддалашты. Өкенгізіні
qaytara olmaganingiz uchun shunday deyapsizmi? Onamiz boshqa bo'lsa ham, Jahongir tug'ilganida endi uni himoya qilaman. Kimgadir kerakman deb o'ylagandim. Ukamni qaytarishim kerak edi. O'zingiz ayblay bermang. Bunday biz yo'q. Charchabsiz. Juda to'liqsiz. Hozir uyga borib, yaxshilab dam oling. Tuzumisiz ada? Ammam qanaqa? Ha, yaxshi man. Ammang do'konga mayda chuydaga chiqib ketdi. O'zing qalaysan? Safarga yaxshi borib keldingmi, bolam? Yaxshi, rahmat. Shu desang, tush ko'ribman. Tushimda Jahongir qaytib kelganmish. Men mana bu arabachadan turib, uni kutib olganmishman. Albatta. Eslaganda-chi. Ubam sola. Farishta edi. Sen qo'yib qo'ygandek unga o'xshaysan. Men o'yimni eslamayman. Ularni yaxshi ko'raman desa. Judayam. Menichi. G'alati savol. Sen otangman-ku axir. Bilasizmi, bolaligimda o'zimni go'yo hech kimga kerakmasdek his qilardim. Bola. To'g'ri, men aybdorman hammasiga. Doim ishda bo'lardim. Shuning uchun ham seni ammangnikiga olib qo'ygandim. Lekin ko'rgani borib turardim-ku. Esingdami? Ha, ha. Xayrlashaman. Xo'p, tez yetib bora. Ma'lumotlarga qaraganda, Skorpion yurtimiz hududiga kirib keldi. Qarshingizdagi suratlarda shu guruh a'zolari. Bugundan boshlab boshqarmamizning barcha xodimlari faqat Skorpion bo'yicha ishlaydi. Vazifamiz ularni zararsizlantirish. Operatsiya rahbari Qofirov. Bu Jahongir Soliyev. Joining ismi sharifi endi Giovanni Cheppi. Bu 2 soat avval Italiya pasporti bilan yurtimizga kirib kelgan. Sheriklari boshqa reysda uchib kelishgan. Ularni 400 yo'lovchi orasidan identifikatsiya qilishga kompyuterda yarim soat ketdi. Shu vaqt ichida ular shaharga kirib, ko'zdan yo'qolishga ulgurishgan. Qanday joyda ko'rildi? Barcha sayyohlar ro'yxatdan o'tishi zarur bo'lgan joylarni nazoratga olgan. Otamayor. Ular hozirgina ro'yxatdan o'tishdi. Gloria, mehmonxonasi. Tushunarli. Endi ket. Yo'q, menga hozirda to'liq ma'lumot kerak. Mayor. Sizlar bilan boraman. Nega? Chunki ularni taniyman. Senchalik yaqin qarindosh bo'lmasak ham, ularni bir amallab o'zimiz tanib olamiz. Soliyev, boshqarmada qoling. Siz bularni taniyarsizmi?
Ha, 605 xonaga joylashtirdik. Ular haqida yana nima deya olasiz? Bilmasam, oddiy sayyohlar. Samarqanddan qilar. Ha, otellar, hostellar, ijarachilar, mehmonxona, aeroport, vokzal, avtostansiyalar. Ha, qaytamiz. Sizlar. Gitman. Ular sayyohlar. Tavba qildim. Shu sayyohlaringa bu yerlarda nima bor ekan? Hamma yoq chang to'zon bo'lsa. Bundan ko'ra ularni soqoq qopchib kelaysanmi? Supaga yonboshlab olib, mazza qilib shashixo'rlik qilgan bo'lar. Sayyohlar har xil bo'ladi. Ha, bu ham to'g'ri. Yaqinda men Fransuzlarni Qoraqalpog'istonga ayoz qalaga borib keldim. Qanday qilib o'tib yotishdi? Bo'yra solib. Ertalab qarasam, hammasi o'ziga xursand. Qoyile dedim. Men senga bir gap aytaman. Faqat xafa bo'lish yo'q. Xo'pmi? Aslida bu yoqlarga 100 dollarga ham olib kelardim. Sen esa 300 ga ko'nding. Bunaqalar yo'lda uchiravermaydi. Ochig'i menga bugun omad keldi desa ham bo'laveradi. Bugun qizimni kontraktini to'lashim kerak edi. Ha. Bugun omad keldi. Bu yog'iga mashina o'tolmaydi. Endi amallab yayov chiqasizlar. Sonkalarni ko'rib qoladi-yu. Xavotir olma, Joni hal qiladi. Ertaga biz tongga 6larda qaytishimiz kerak. Siz ham ketmay qo'ya qoling. Bekorga benzin yoqib nima qilasiz? Nima deyapsan? Kechasi bu yo'llar sovuq-ku. Yana qo'shib beraman, xafa qilmayman. Bu boshqa gap. Kelishdik. Samarqanddagi hamma mehmonxonalar, sayyohlar to'xtaydigan joylar, vokzal, aeroport, avtostansiya ham tekshirildi. Skorpionchilar yo'q. Aniqrog'i, ular Samarqandga bormagan. Ya'ni skorpionchilar mamlakatimizda yuribdi-yu, lekin ularni qayerdaligini bilmaymiz. Biz xodimlarimizni respublikaning har bir bozoriga, har bir stadion yoki maktab va bog'chasiga qo'ya olmaymiz. Shuni tushunyapsizlarmi? Ha. Tushunyapmiz. Bizni chalg'itishayotganini sezmayapsizlarmi? O'zinglar ularni maqsadi neftchilar degan deydilar. Unda topinglar o'sha neftchilar. Tekshirib ko'r. Ularga yetarlicha bo'lishi mumkin. Yetadi. Gapiryapman.
do'stlarim. Yigitlar. Ana. Bugun soat 9:00 da Hayat mehmonxonasining biznes markazida neft qazib oluvchi davlatlar konferensiyasi ochilar ekan. Mana qatnashuvchilar ro'yxati. Ularning ko'pchiligi neft boshqaruvining top menejerlari ekan. Bosh vazir ham o'sha yerda bo'ladi-ku. O'tiraver. O'rtoq general, Hayat mehmonxonasiga maxsus guruh yuborishni taklif qilaman. Qandaydir chalkashlik bor. Unda shu yerda qolib chalkash joyini qidirib turing. Biz esa hayatni nazoratga olamiz.
sodirganini kelishini kutamiz. Шахзоданың дастырханына таклиф кер. Вақтыны кеткізмей бошлаймыз. Тасвирни тикилаб, Расулов билан боғланинг. Срочно выводите сигнал со второго дрона. Yeah.